Babur. İsmin nima? Babur. Babur Hoca mı? Babur. Ha? Babur Polvon. Babur Polvon. Sen kim oğlusan? Kaman Hoca'nın. Hoca'nın. Dadayın seni erkelep nima deydi? Dadayın seni erkelep nima deydi? Babes. Biz Toshkentga ketishimizga edi, Dubai City'ga edi. Shunaqa deydimi? Mana polvonlar, hurmatli podpischiklar, muxlislar. Koma polvonni kenja farzandi Bobur polvon. Boboy, Bobur. Muxlislarga nima gaping bor endi? Yaxshi narsalar. Kelajakda Kabatullohga boraman. Ha. Polvon bo'lasanmi, Xudo xolasa? Ha. Yaxshi. Muxlislarga ayt endi, like, podpiska de. Muxlislarga. Podpiska va like ni ayamanglar de. Podpiskani ayamanglar. Like. Like.